Barcha lazer muolajalariga 50% скидка ni e'lon qilamiz. Ukajonim, kelinjonim, onangizga yoki qaynonangizga bittagina ko'ylakni olmangda, bittagina meni oldimga olib keling. Sababi nima deysizmi? Aynan o'sha onangiz yoki qaynonangiz peshob ushlashdan judayam muammoli holatdadir. Bu vaziyatdan chiqish uchun hozirgi kunda yangi texnologiya bilan, ya'ni lazer apparati yordamida biz davolash ishlarini amalga oshiryapmiz. Shuning uchun aynan biz siz uchun Yangi yil arafasida aynan ana shu onajonlarimiz uchun super aksiyamizni e'lon qildik. Ya'ni aynan mana shu muolajamizni biz 50% скидка bilan qilib bermoqchimiz. Shuning uchun mana shunaqa mehribon onajonlarimiz uchun 20 dekabrdan 30 dekabrgacha biz super aksiyamizni e'lon qildik. Mana shu aksiyamizga ulgurib qoling. O'z onangizni, qaynonangizni yoki nafaqadagi qarindoshlaringizni bemalol bizga olib kelishingiz mumkin.